bismillahir rohmanir rohim namoz vaqtlari savol farz namozlarini vaqtlari kirmasdan o'qimak durust javob durust bo'lmas vaqti kirmasdan ilgari o'qilg'on namoz farz namozg'a hisob topmas savol o'z vaqtida o'qilmasdan qolgon namozni na qilmak lozim bo'lur javob bir boshqa vaqtda qazosini o'qimak savol farzdirerta namozining vaqti qay vaqtdir ya'ni bomdod namozining vaqti qay vaqtdir javob subhi sodiq yani tong yorug'lig'i boshlang'ondan oftob chiqg'unchadur savol namozi peshinning vaqti qay vaqtdir javob oftob qiyom vaqtda turadurg'on joyidan kun botur tarafga -ok oqg'ondan boshlab asr vaqti kirg'unchadur savol namozi asrning vaqti qaysi vaqtdir javob har bir narsaning zavol vaqtidag'i soyasidan boshqa soyasi soyasio'zining uzunligiga o'zining uzunligiga ikki barobar bo'lg'ondan boshlab oftob tomon botg'unchadur savol namozi shomning vaqti qaysi vaqtdir javob boshlab tbotndanboslabshafaq yani oftob of botur tarafdag'i qizillik tamom ketg'unichadur savol namozi xuftonning vaqti qaysi vaqtdur javob shafaq g'oyib bo'lg'ondan boshlab subih g'acha namozi xuftonning vaqtidur subhi sodig'igacha namozi xuftonning vaqtidir deyilyapti shafaq g'oyib bo'lg'ondan boshlab savol vitr va tarovehning vaqti qaysi vaqtdir namozi xufton o'qilgondan so'ngra subhi sodigigacha ya'ni subhigacha har ikkisining ham vaqtidir savol namozi jumaning vaqti qaysi vaqtdir javob namozi peshinning vaqtidir ya'ni namozi juma juma kuni peshin vaqtida o'qiladi peshin vaqti hmm, namozi jumaning ham vaqtidir deyilyapti savol namozi hayitning vaqti qaysi vaqtdir ya'ni hayit bayramlarining vaqti qaysi vaqtdir oftob chiqib bir oz ko'tarilgondan boshlab oq g'unchadir savol namozi nafl va namozi janozaning vaqtlari qaysi vaqtdir javob namozi nafl va namozi janozaning maxsus vaqtlari yo'qdir namoz o'qimak makruh bo'lmagan vaqtlarning hammasida nafl va janoza o'qimak durustdir lekin namozi janozani kunduzu kunduz o'qimak avlo va afzaldur